Men bu joyga hech ham kelib ko'rmagandim. Bugun birinchi marta kelib ko'rdim. Menga shunaqa lokatsiyalari, qulayliklari yoqdi. Sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Hozir sizlar bilan Yunusobodda joylashgan Labirint mehmonxonasi haqida gaplashamiz. Labirint mehmonxonamizda umumiy hisobda 20 ta xona mavjud bo'lib, har bitta xona o'zini qulayliklari, sharoiti va katta kichikligi bilan bir-biridan ajralib turadi. Narxlarimiz esa atigi 250 ming so'mdan 350 ming so'mgacha. Mehmonxonamizga kelishinglar bilan sizlardan talab qilinadigan narsa faqatgina pasport yoki haydovchilik guvohnomasi. Bizani Labirint mehmonxonamizda ko'rib turgan shunaqa ixchamgina, kichkinagina xonalarimiz ham bor. Narxlari atigi 300 ming so'mdan. O'ylaymanki, bunaqa ixchamgina xona hammanglarga yoqadi. Ko'rib turganingizdek, mehmonxonamizda shunaqa ikki kishilik yotoqxonalar mavjud bo'lib, xonalarimizni narxi xonani kichkinaligiga, kattaligiga qarab narxi farq qiladi. Hozirgi ko'rib turgan mana shu kichkinagina, ixchamgina xonalar narxi atiga 250 ming so'm. Bizani mehmonxonamizni manzili shundoq Uch Qahramondan kelishda Mega Plantga yetmasdan Ahmad Donish bozorchasini ro'parasida joylashgan. Mabodo tushunmay qolsanglar yoki lokatsiya kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qilishinglar mumkin.